Zo'r лайфхак. Agar sizlar ham kino ko'rishni yaxshi ko'rsalaring, agar Instagramdan, reelslardan zo'r kinolar chiqadi, shuni Telegram botga kirib, undan ham 100 ta kanalga obuna bo'lib ham topolmayotgan bo'lsalaring, videoni oxirigacha ko'ringlar. Zo'r лайфхак o'rgatib qo'yaman va layk bosish esdan chiqib qolmasin. Qaranglar, sizlarga уже shu kino chiqdi. Hozir sun'iy intellekt chiqqan Instagramni o'zini mana shu burchagida, mana shu joyda sun'iy intellekt chiqadi. Mana shu joyiga o'zbekcha yozsalaring ham bo'ladi. Misol uchun, "Kino nomi nima?" deb yozsalaring bo'ldi. Уже mana chiqarib beradi. "Mexanik" ekan. Shu joydan, misol uchun, "Mexanik" degan joyni skrinshot qilib, уже "Mexanik" deb turib, o'zbek tilida desalaring, mana Asl Mediadan уже kinoni o'zi chiqarib berdi. Sizlarga hech qanaqa kanalga, boshqa narsaga obuna bo'lish kerak emas. Mana shu odam o'ynagan. Layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar.